tabiatni sevish vatanni sevish demakdir chunki ona tabiat bag'rida o'sayotgan o'simliklar dov daraxtlar qo'yingki barcha tirik mavjudotlar uning bir bo'lagi bundan tashqari borliqdagi nobodot va hayvonot olamining rivojlanishi bar avj o'sishi ko'payishi ekologik muhitni barqarorlashtiradi shu sabab ham barcha davlatlarda shuningdek o'zbekistonda ham milliy bog'lar va qo'riqxonalar tashkil etilib u yerda minglab turdagi o'simliklar jonivorlar bilan birga yer yuzida kamayib borayotgan noyob tur vakillari saqlab qolinmoqda jumladan jizzax viloyatining nurota davlat qo'riqxonasi ham flora va faunalarni birlamchi navbatda tabiiy yong'oqzorlar va qizilqum qo'ylarini o'z holicha saqlash tiklash va o'rganish maqsadida tashkil etilgan umumiy yer maydoni 17752 gektarni tashkil etib shundan 2303 ming gektarini tabiiy o'rmonzorlar tashkil etadi nurota qo'riqxonasida yuqori endemizm, ya'ni sayyoramizning boshqa joyda uchramaydigan hudud sharoitiga mos 33 turdagi endemik o'simliklar ro'yxatga olingan qo'riqxonada 2010 yilgacha 820 xil o'simliklar borligi aniqlangan bo'lsa 2020 yilga kelib o'simliklarning yangi 13 turi aniqlangan hozirda qo'riqxonaning o'simliklari ya'ni florasi 833 yuz turni tashkil qiladi xalqaro qizil kitobga qo'riqxonada mavjud 6 tur o'simliklar hayvonlardan 2 tur sudralib yuruvchilar 8 tur qushlar va olqor qo'y kiritilgan mana shu ko'rinib turgan toshda qushlar ko'payadi qarchig'aylar ovchi qushlar ko'payadi burg'utlar ham bor bor mana ko'rib turibsiz ana shu qushlar to'la qushu yerda uyasi bor ilgari mana shu yerlar bu quruqxonadan oldin shunday buta yo'q edi bu yerlarda mana qarang qancha quruqlagandan keyin bu bodomlar to'la butalar ko'karib mana shu yerda go'zal manzara bo'lib qoldi hozir tabiatda kamyob hayvon turlarini saqlab qolish usullaridan biri hayvonlarni tabiiy yashash joyida maxsus ixtisoslashgan parvarishxonalar tashkil etgan holda ko'paytirish hisoblanadi nurota davlat qo'riqxonasida olqor qo'ylarni parvarishxonada saqlash va ko'paytirish usullarini amaliyotga tatbiq etish 1986 yilda boshlangan shu olqor juftligidan 1991-yildan parvarishxonada tutqunlikda dunyoda birinchi marta nasl olindi hozirga kelib ular soni ortib qo'riqxonaning bebaho mulkiga aylangan ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tomonidan alqorlarni ko'paytirishda katta bizlarga yordam beryapti kuz faslidan sentyabrdan boshlab bularga yem beryapmiz xashoqni ta'minlab beramiz tayyorlab o'zi qishi bilan mana shu yerda yemxona bor qoshoqxonasi bor mana oxirlar bor o'sha yerga hozircha tuz beramiz sentyabrdan boshlab arpa berishni boshlaymiz yoz oylaridachi yoz oylarida agar Hmm, tabiat yaxshi kelsa ko'k zo'r bo'lsa agar yoz oylarida umuman xoshoq kiyim beroishga hojat ham qolmaydi kuzda va bahorda sanoq o'tkazamiz mana bahorni sanoq natijasi kecha yakunlandi ikki mingdan ziyod alqor sanaldi bolalar borib sanoqni o'tkazib keldi noyob o'simliklar <laughs> yovvoyi qushlar va hayvonlarni asrash uchun qo'riqxona xodimlari doimiy nazorat ishlarini tashkil etishgan ularning birdan bir maqsadi ona tabiatda sodir bo'ladigan biologik xilma xillikni saqlab qolib kelajak avlod uchun tabiat ne'matlarini bus-butun yetkazish